Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Bugun yana bir baxtli mijozimiz Shahboz akamiz bizdan Chery Tiggo 7 Pro xarid qildilar. Akajon, tagidan shamol o'tsin, bundanda zo'rlarni olish nasib qilsin. Bizni tanlaganingiz uchun rahmat sizga, aka. Ishlang buni. Endi xalqimizga bizlarni Cho'pon Ota ADM Aster haqida qisqacha fikringizni aytib o'tsangiz, aka. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Man bu avtosalonni servisidan juda mamnunman va albatta aytib o'tishim kerak, aytilgan har bitta so'z, o'sha aytilgan va'da bo'yicha propan бесплатно установка bo'lyapti va man bu narsadan juda xursandman. Meni tanlovim Chery 7 Pro va bunda man juda xursandman. Hammaga tavsiya beraman. Tavsiya berasizmi? Albatta. Aka ukalar uchun Samarqandga aka tavsiya etadigan terishak. Bacho beton, реальный kafoneton. Bizlarda hammasi haqqu halol, to'ppa to'g'ri gapiramiz. Reklamada nima bo'lsa, hayotda ham xuddi shu narsa. Keldingiz, akamizga gaz uskunasi va'da qildik, va'da qilganimizdek gaz uskunasini qo'yib berdik va undan tashqari qo'yiladigan barcha qo'shimcha jihozlarni bosh to'lovda ichiga qilib 5 yilgacha berib turibdi. Akajon, tabriklayman. Rahmat. Bu sizga. Rahmat. Bu mishkacha qizchangizga yana bittasini beraman. Rahmat. Tabrik. Rahmat. Tanlovda adashmang. ADM Aster Chery Cho'ponota bu nomer 1 avtosalon.